Narxi keladigan bo'lsak, arzon, aka. 1 millionga ham qilib beraveramiz, aka. Bu narxlar tushib ketdi, aka. Hamma joyda скидка bo'lyapti, aka. Bu газ контроль i bor, aka. Suv toshsa, o'zi o'chib qoladi, chiqib aytib, aka. Unda panellarimiz, aka. Эмаль lari bor, aka, shishalari bor, aka. Rangga kelgan bo'lsa, rang keladigan bo'lsa, qorasi ham bor, серый si ham bor, aka. Har kimga har xil bo'ladi, aka. Kimgadir bitta plitalik bo'lsa, plitaligini ham qilib beraveramiz, aka. Yo'q, hammasi gaz bo'lsa, hammasini gazligini ham qilib beraveramiz, aka. Seventage brendidan bu, aka. O'shani shishaligi bu, aka. Plita qimmatroq bo'ladi. Nimaga desa, aka, bitta plitasi bor, aka. Keyin bu газ контроль i bor, aka. Suv toshsa, o'zi o'chib qoladi, chiqib aytib, aka. O'shani hisobiga, aka, qimmatroq bo'ladi. 1 500 000 so'm, aka. 1 500 000. Ha. Xo'p. Ziflerda, aka. O'sha modellaridan, aka. Bular qimmatlaridan bu Turkiya сборка sida bo'lgan, aka, Zifler firmasiniki, aka. 2 200 000 so'mdan bularimiz, aka. Hammasi Ha. mashqator. Mashqator. Bular arzonlar, aka. Ana серый si, aka. Bu ham, aka, 1 200 000 kamaytirib beramiz, aka. Ha, 1 million kamaytirib beramiz, aka. Shishaligi, aka, 1 200 000 kamaytirib beramiz, aka. Xo'p. Shishaligi bor. Xo'p. Bu tepadagilarimizchi? Tepadagilar gaz panellari, aka. Gaz panellar. Gaz panellarimiz bor, aka. Mana shularni Kattaroq ko'rsataylik. so'raydiganlarga, aka, 90 gaz panellarimiz bor. O'rtasida plitasi bor. To'rtta nimalik. Usti ham чугун bo'ladi, aka. Bunaqa nimalari ham чугун li bo'ladi. Juda yaxshisidan bo'ladi. Kelsa ko'rsataman muqoddorali. Ochib netib. Xullas, yaxshi narsa. Газ контроль igacha bor bularda, aka, mana. Газ контроль mana deyiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, aka, 3 800 000 so'm. 3 800 000. Bu 75 taligi aynali bo'ladi, aka. 4 200 000 so'mdan, aka. Ko'ring, beshtalik bo'ladi. Beshtalik ekan. Aha. Mana betlarda ham bor, aka. Oh. Shuni серый si. 90lik. Bu ham 90lik, aka. Bu ham 90. Ha, 90 bo'ladi. 75ligi ham bor, 60ligi ham bor. Narxlari 60taligi to'rtta bo'ladi, aka. 75talik beshta bo'ladi. Ha. Ha, 90lik bu qorasi bo'lsa, mana shu inoksli bo'ladi. Rangi серый keladi, inoks deymiz. Narxlariga keladigan bo'lsak, bu ham o'sha narxda, 3 800 000 so'm, aka. Endi bular 90lik nimasiga вытяжка si bormi deydiganlarga, mana вытяжка lari ham bor ekan. Tepada вытяжка lari, aka, mana shular 90liklarga bemalol tushaveradi. Narxlariga keladigan bo'lsak, aka, 3 million so'm mana o'sa. Buni hozir, aka, ishlatib beraman, nimasi o'chiq, aka. O'sha inoksi ham bor. Bunisi ham xuddi shunaqa 3 million so'm, aka. Onasi arzonroq model bo'ladi, aka. Bular tortish kublari, masalan, 1000 kub deydigan bo'lsa, bularga 600 800 bo'ladi. Bularga o'zincha arzonroq bo'ladi. 2 million 400 ming so'm. Onasi 2 million 600 ming so'm oysimon. Yangicha modellar, lekin effektlari yaxshi, sal bo'lsa ham effekt beradi. Endi bu Hochmannda 75 taliklarga haligi bitta so'raganlarga 75 taliklar ham bor ekan, mana. Bularimiz 2 million 400 ming so'mdan narxlari. Oq qancha? Bular oqlarimiz endi komplekt oladiganlarga hozir bonus ketyapti, 50% chegirma. Masalan, 250 dollar to'lagan bo'lsa, 150 dollarga hozir qilib beramiz hozirgi paytda, aka. Chunki скидка bor. Komplekt olganlarga. Buni bu oq микроволновка sini olsa, bunisi 50% chegirma bo'ladi. Ha, bu yerda микроволновка Ukasi ham bor. ekan, ha? Komplekt bo'lsa. Xo'p, Yo'q, keyin. qorasi ham bor mana, aka. O'shalarni qorasi ham bor. Vazifasi bir xil, aka. 3 million 200 ming so'mdan. Микроволновка, nimasi? Вытяжка si, Hochmanniki. Manusi ham chegirmada. 2 million 600 bo'lsa, agar komplekt olsa, 1 million 300 ga buni qilib beraveramiz. Narxlar arzon. Bunisi ham xuddi shunaqa, bunisi ham. 2 million 400 ming so'm серый si bu. Manusi ham arzonidan. 2 million so'm bular. Bunisi ham 2 million 400, aka. Mana ham chegirmada. Ha, o'zi narxi 2 million 600 bo'lsa, 1 million 300 ga qilib beraveramiz. Komplekt olingan bular. Olinadigan bo'lsa. Endi hozirgi kunda ходовой sotilyapti. Hamma yerda reklama bo'lib ketdi hozir. Mana Rulus firmasiniki bor, narxlari arzon, 1 million so'mdan, aka. Zo'ridan mana. Zifler firmasiniki bor, aka. Ular ham 1 million 200 ming, 1 million 100 ming yonverida bo'ladi. Yaxshi tortadigan zo'ri. Artel firmasiniki bor, aka. 1 million 200 ming so'mdan. Monixniki bor, aka, 1 milliondan. Вытяжка larimiz. Tortadiganlar yaxshisida. Hammasinikini 75, 90 размер larini qilib beraveramiz. Kelgan shu obunachilarimizga. Endi panellarimizga keladigan bo'lsak, aka, Hochmann panellari bor mana, aka. Mana серый si ham, inoksi ham bor, qorasi ham bor, aka. Ha, 1 million 800 ming so'mdan. Hamma bu anaqasi funksiyasi bor, газ контроль i bor, спичка si o'zi bilan, toki ham bor mana, usti ham чугун, aka. Эмальный, inox свет ishlamaydi ancha munchaga. Manusi bor 3 million so'm. Bu plitasi yo'q, o'sha to'rosi ham gaz. Bunisi bor 3 million 200 ming so'm. Bu Hochmannda бежевый цвет i bo'ladi aka. Buni вытяжка sini ham beraveramiz. Keyin стеклянный lar bo'ladi aka mana. Bitta plitasi bo'ladi, uchta gazi bo'ladi. Buni ikkitaligi ham bor aka mana. 3 million 200 dan. Tokda ham ishlar ekan. Tokda ham ishlaydi, tokda ham ishlaydi. Keyin bular anaqa qimmat qozonlar bo'ladi ya. Mana qo'ysiz ishlaydi aka. Bular, ular. O'sha desa narsalar deb anaqa qilingan, otilmay kelmayapti aka. Yaxshi, yaxshisidan xullas. Ikkitalik, bu uchtaligi. Mana Hochmannda aka, to'g'risi yaxshi qimmat qozonda ishlaydiganlar. Manusi bor aka. Bunisiga farqi yo'q. O'zimiz hali nima qozonlar bo'lsa ham yonib ishlayveradi bemalol bular aka, tokliklari. Bular nechi? Bular narxi aka 3 million 200 ming so'm, 4,5 million so'm manusi aka. Endi bular arzonlari bor aka mana. 1 million 400 ming so'mdan. Bu boshqa firma, Zifler, Cementex firmasiniki. Vazifasi bir xil aka. Bu ham ishlayveradi hammasi. Ishlayveradi aka hozir. Mana shu eko shahar, mana yangi дом lar tushyapti. Hozir hamma tok tok ketyapti-yu aka. Olib qo'ysa bemalol qovurib boshqa qilib qilishaveradi videolar. Mana ham yaxshisidan aka. 1 million 200 ming so'm. Ziflerdiki aka. Hochmannda anaqa inox цвет i 3 million 200 ming so'mligi bu aka. Hamma anaqa versiyasi bor aka. Ha, 1 milliondan imerlarimiz ham bor.